Assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Mana bugun videolarni davom ettiramiz. Siz kutgan video bo'ladi. Xudo xolasa kanalga like bosib qo'llab turamiz. Yurtdoshlar, bu yerda ajoyib dragil kalamiz va beton quyadigan mishal kalamiz, akalarimiz, vodiylik akalarimiz ishlab chiqarishyapti. Hozir manzillar bilan narxlarni ishlash jarayonlari bilan ko'rsatib o'tamiz. Bizni qo'llab turasizlar, yurtdoshlar, video semkalarni boshlaymiz. Do'stlar, manzil katta trassa yonida turibmiz. Buxoro Samarqand yo'lini bog'lab turadigan yo'lda Ishtixondan kelishda Oqdaryo tumani Yangi Qo'rg'on mana Oytamg'ali mahalla yig'ini fuqarolar mahallasida turibmiz. Bu yerda Yangi Qo'rg'on chorva bozori ham bor. Har hafta payshanba kuni bo'ladi, hamma yaxshi biladi. Vodiylik akalarimizni qo'l mehnatlari mana aytib o'tamiz. Drabilkalarimiz, ajoyib beton mishalkalarimiz va boshqa mahsulotlarimiz ham bor. Hozir ishlash jarayonlari bilan, narxlar bilan tanishamiz. Qo'llab turasizlar, yurtdoshlar, boshladik. Ko'paytirib, ana mollarga tashab, xashagini yana o'tin qilib yoqqandan ko'ra akalar e'tiborga. Xayrolma akalarga. Qara aka. Atiga 450 ming egasi terasiga akalar. Uyingizgacha dastan. Mana mana yetib beraylik. Opaxonlarimiz, akaxonlarimiz tinglanmaydi akalar. Bittasiga chiqaraveramiz. Mana. Mana do'stlar. Endi bundan tashqari buni olib, bu ham yoqmadi menga deydigan akalarimizga. Mana bunaqangi drabilkalarimizga akalar. Mana shunaqasiga so'z bo'ladi. Mana ishim kamaysin, sirasi bo'lsin, mollarimdan atqo chiqmasin degan akalarimiz. Mana bunaqangi yemishlarni bemalol buyurib. Somonga e'tibor bering akalar. Biydaga e'tibor bering. Hattoki oyog'imiz ostidagi qo'l poyalarimizga e'tibor bering. Akalar, bu drabilka hattoki suvni chiqardi. Bunga nima deysiz? Hammaga omad. Mana shu ekrandagi demak, nomerlarga bemalol murojaat qilamiz. Lochin drabilkalari sizlarning xizmatlaringizda. Vodiylik usta akalarimiz qarang, ishimizni qanchalik yengil qildi. Hammaga omad, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Manzil Samarqand viloyat Oqdaryo tumani. Akalar, mana chorva bozorimiz, Yangi Qo'rg'on chorva bozori. Yo'l bu yog'i Toshkent, bu yog'i Nukusga ketaveradi. Dastavkalari hamma joyga bor. Hammaga omad bo'lsin. Muxlislari, mana biz Namangan viloyati Chush shahridan, xo'p, mana bunday drabilkalarimizni, lochin o'z drabilkalarimizni olib keldik. Xo'p, Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Yangi Qo'rg'on mol bozori oldida biz. Bu yoqdan kelish katta yo'l, Toshkent yo'lida, chap tomonga ketishimiz Navoiy Buxoro yo'lida. Xo'p, akalarimiz lochin o'z drabilkalarini tanishtirishni boshladik.
Ana 2 kilovatligi bor, 3 kilovatligi bor, 3.5 kilovatligi bor. Ha? Qanaqa stilda desiz bor inshaalloh. Yetkizib, xudo xolasa bu mana shu Samarqand bo'ylab yetkazib beramiz. Ichida pichoqlari resordan, bizlar uchun pichoqlari bilasizlar. Qanaqani bo'lgan, mana baquvat, bu sinib ketdi, chiqib ketdi degan narsa bo'lmaydi inshaalloh. Ishonchli narsa, chiqqanini ham o'zi xudo xolasa ko'rsatamiz sizlarga. Setkasi akalar mana yem chiqaradi ikkalasi. Mana bug'doy bo'lsa biri makka, makka suratlarini chiqarib yurasiz. Mana bu setka bo'lsa yemish chiqariladigan mana. Bu razmer o'zgaraveradi mana. Mana uni pishog'i mana segmentli deyiladi. Bunaqasi ham bor mana dumaloq kalcha bo'ladi. Mana to'xtashi ham hamma nima bo'lsa ham maydalaveradi. To'xtash degan narsa yo'q, tiqildi degan narsa, ho'li quruqqa olaveradi bular. Qancha vot ko'chiradi? Bular 100 hozir mana ko'rasizlar, 160 da ishlaganini ko'rasizlar. Bizda to'k past bu yerda. Hozir 160, 170 da xotirjam ishlataverasizlar. Motorlar yangi, ishonchli motor, baquvvat motorlar. Bular narx qanday bo'ladi? Bularni 2 kilovatligini mana shu 2 million 200 ming qilib beryapmiz. Ha, 3 kilovatli, 3.5 kilovatliklari bor, 4 kilovatgacha bor. 3.5 kilovatlisini 2.5 million qilib beryapmiz. 4 kilovatlisini 2 million 700 ming qilib beryapmiz. Mana xudo xolasa mishalkamiz ham bor. Agar mishalka beton qo'rg'ich dedi. Bu beton qo'rg'ichimiz mana xudo xolasa ishonchli motorlar ham mana yangi motor. Buni mana bu bossangiz mana aylanaveradi. Xohlasangiz bu tomonga, xohlasangiz o'ngga, xohlasangiz chapga mana to'kaverasiz rastvori. To'xtab qoldi, sil to'ldirmas. Kubometri 0.33 oladi bu. Beton quyadigan odamlarga 3 kishini ishini vazifasini bajaraveradi. Yengillik ko'rasiz. O'ta qulay. Mana balonlarda, baloni bilan yurg'izib, xotirjam va borib, xay bo'lsa o'rnatib ishlataverasiz. O'zimizning rozetkaga ishlaveradi. Narxi buni xudo xolasa 3.5 million qilib beryapmiz. Dastavka shu Samarqand bo'yicha dastavka ham o'zimizdan xudo xolasa yetkazib beramiz. Buxoro, Xorazm o'tomonlarga mana xudo xolasa bir mashinadan chiqarib yuboramiz. Balilar bor, taksilar bor, chiqarib yuboramiz inshaalloh. Agar 2 ta, 3 ta olsalar, yetkazib ham beraveramiz. Dedi, rastvorni mana shu tashlasangiz ham bo'ladi, qorib turib, to'kib turib, yo ana arabada olib kelsa ham bo'ladi. Bunimizni 700 ming qilib beryapmiz. Bular 1.20 ga 2. Mana svarkalari ham, yonlari ham o'ta baquvvat, konteynerlisdan bo'lgan. Bilsangiz, konteynerlis ancha-munchaga zayinlanmaydi ham, chirmaydi ham, o'ta baquvvat narsa. Baquvvat qalin, og'irligi ham og'ir buni. Qo'l jodisi deydi, ruchnoy jodi, ya'ni buni afzalligi sherik shart emas, bir kishi mana ho'li quruq razmer o'zingizga bog'liq. Kesaverasiz mana. Buni mana razmer o'zi qo'lingizda mana qilib bosaverasiz mana. Bemalol mana ko'ryapsizmi, molda bu atxod degan narsa bo'lmaydi. Mana buni shohir zo'rligini qarangki. Bu mana ko'rib olinglar mana. Qog'ozda mana shoppa-shoppa kesaveradi. Bu qaytmaydi. Nima desa maydalaverasiz. Salapami, qog'ozmi, bakalashkami, ho'lli quruq farqi yo'q bunga. Sherik shart emas bunga. Bunimizni narxi xudo xolasa 450 ming qilib beryapmiz mana. Keladigan qiziqqanlar bo'lsa mana kelib, xudo xolasa olib kelsalar bo'laveradi. Ixcham ham qilib beraman, boyoqlarni kesib, mashinaga sig'adigan qilib. Xohlasanglar mana uni xashagi o'ziga. Donpo, makka, paka chiqarmaydi, yem chiqarmaydi, faqat yemishga. Mana pishoqlarni ham ko'ringlar mana. A kimdir 5 kelalik anaqa pishoq deydi, mana arzon varianti bu. Buni narxi xudo xolasi 1 800 ming qilib beryapmiz. Bu ham shu 220 ishlaydi. 220 ga ishlaydi, ha. Bu tomonda ham mana yangi parda muhojir bo'vadidan olib kelgan narsamiz bu. Tayyor mana chek qiziqqanlar mana sklad qildik bu yerda xudo xolasa mana yerdan bemalol qanaqa variantda ishlatib ko'rsatib chiqarib ham beraveramiz. Nima olib kelsanglar mana ho'li quruqqa chiqqanini ko'rdinglar mana. Xudo xolasa ho'li quruqdan qaytmaydi. Yem ham, yemish ham chiqaraverasiz. Olsangiz bitta xo'jalikka juda zo'r narsada. Foydalanuvchilarga ingilov qilib ham beramiz bularda. Olib yetkazib beramiz. Magazin qolmaydi. Xohlab bo'lsa mana adres mana aniq mana mol bozori ro'parasida turibmiz. Thank you.